Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, assalomu alaykum kanalimiz mehmonlari. Bugungi sanamiz 11-iyun. Hurmatli kuzatuvchilar, syomkamizni Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumanidan olib boryamiz. Mana xudo xolisi kunlar isib, hamma qurilish bilan band bo'lib qoldi bundan buyog'iga. Xudo xolisi sizlarga chiroyli, kerakli, foydali videolar joylab turamiz mana shu kanalimizda. Kanalimizga obuna bo'lib qolgan bo'lsangiz, xudo xolasa sizlarga juda ham foydali videolar chiqarib turamiz. Ya'ni mana shunaqa bundan buyog'iga sezonga qarab qurilish ishlarini sizlarga ko'rsatib boraveramiz. Navbatdagi videoyimiz ushbu Yangiqo'rg'on territoriyasiga andijonlik usta akalarimiz konteyner mahsulotidan naves qilishgan ekan, tom yopishgan ekan, aniqrog'i ushbu joyga qancha rasxod ketgan, bugungi kunda qanaqa xizmatlar bo'lyapti, akalarimiz yana nimalar ishlar qilib berishadi mana shu konteyner mahsulotlardan barchasini hozir usta akani o'zlari bilan gaplashib sizlarga ma'lumotini olib beramiz. Xudo xolasa diqqat bilan kuzatib tursalar videoyimiz foydali bo'ladi va usta akamizni ekranga nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Shunaqa ishlar kerak bo'lsa, tom naves qilish kerak bo'lsa, molxonalarga, to'yxona, parnik nima kerak bo'lsa, mana shu konteyner mahsulotlaridan xudo xolasa sizlarga chiroyli qilib usta akamiz xizmat ko'rsatib berishadi. Bo'lmasam boshladik, diqqat bilan kuzatib turasizlar. Videoga esa mehnatimiz uchun bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xo'p, usta akamiz ismlari Xurshidbek aka, ma'lumotni o'zlaridan so'rab beramiz. Xurshidbek aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Salomatlik yaxshimi? Aka, bu obyektni tugatganingizga necha kun bo'ldi? Bir hafta bo'ldi. Uzog'i bilan bir hafta. Uzog'i bilan bir hafta bo'ldi, aka. 4 kun 5 kun ishladik bu yerda. 4 kun 5 kun ish qilib bitirib, bo'ldi, tugatganimizga mana. Topshirib, uyga egasiga kalitini berib ketdik. Yaxshi, bu aka 2 etajli uy ekan-a, hozir yashash uy. Endi ishlarini sekin obyektga qilishadi, pina blokdan urishibdi tepalarni. Pina blok qilishibdi, ustiga mana konteynerdan juda ham chiroyli chiqqan. Hurmatli aka-ukalar. Aka, endi buni uzunasi nechchi? Bunasi 36 metr. 36 metr. Eni 12.50 bo'lgan. Eni 12.50 bo'lgan ekan. Shapkasi 90 chiqqan. Oldiga? Bu orqa tomon. Ha, orqaga 90 chiqqan, aha. Oldi tomonga 50 santimetr chiqqan. Oldi tomonga 50 santimetr chiqqan. Aka, mana u orqa tarafini ham u bilan to'silar ekan yo shundan qolar ekan? Mikrofon qilaman dedi, 90 chiqarib beringlar. Ha, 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 tushunali. Bo'ldi, tushunali demak. Mikrofon bilan yopilarkan bu oldi tarafini, ichkari taraf. Yaxshi. Sizlar o'zi umuman xizmatni qayergacha qilasizlar? Butun O'zbekiston bo'ylabmi? O'zbekiston bo'ylab qilamiz. 12 ta viloyat bo'ylab? 12 ta viloyatga. Aha. Narxlar o'zgarmaydi. Qoraqalpog'istonga ham, vodiyga ham shu narxda qilamiz. Aha, demak bemalol o'sha Xorazm, Qoraqalpoq, Vohadan bo'lsa ham murojaat qilish oradi, unaqa narxi o'zgarmaydi, bir xil. Bir xilda. Yaxshi. Juda yaxshi. Xo'p, aka, endi sizlar xizmat nimalar, qanaqa kvadrat metr nima bo'ladi? Kvadratga ham, metrga ham qilaveramiz. Qilaveramiz. Misol material ketgan materialimizga pul ham oyog'idagi o'ram qilaveramiz. Kvadratga ham dagi o'r qilaveramiz. Endi bu metr bay bo'lgan. Metr bayiga hisoblangan-a buni? Hisoblangan. Sizlar ketkizgan mahsulotinglarni necha metr ketganiga qarab? Bu yerga 2500 metr material ishlatdik. Uydagi shadani ko'proq qo'yib bering degan uchun ko'proq qo'yib berdik. 40 million so'mga bo'lgan. 40 million so'mga bitta emas joya. 36 metr dengizmi uzunasi? 36 metrga 12.5. 12.5 en ekan, hurmatli aka-ukalar. Plus darvozasini qilib berdik. Ha. 2 millionga o'zimizdan hamma yoqda olib kelib, xizmat haqi yo'q. Darvozaga nima qilib berdinglar aka? Kattaroq shu robotni qilib berdik. Ha, ha, ha. Darvoza. Bo'ldi, tushunarli. Ustiga nimasini o'z listi olib kelib berishdi, sizlar qada berdinglar? Olib berishdi, biz kvadratini 15 ming so'mdan qada berdinglar, tushunarli. Demak, ustiga nima yopmoqchi bo'lsangiz, hurmatli aka-ukalar, usta akalarimiz o'zlari qada berishar ekan, uni ham tunukami alohida usta chaqirib o'tirishmaydi, biroq qada berasizlar, xudo xolasa. Shiferni 20 ming so'mdan qatirib beramiz. Tunukani 15 ming so'mdan qotirib beramiz. Tunukani 15 ming so'mdan, shiferni 20 ming so'mdan qadab berishar ekan. Bulardan keyin yana birorta usta qidirib yurmas ekansiz. Eng hozir muammo bo'layotgan narsa, hurmatli aka-ukalar, ko'proq musofirdan ko'ramiz. Ustalar juda ham muammo. Nimaga desanglar,
band hammasi ularni kutganingizcha sizni ishingiz ham orqaga surilib ketadi. Shuning uchun birolomani navez qilishdimi, ustiga narsa yoptirmoqchimisiz, sirasi materialni olib kelib bersangiz, uni ham kelishilgan holatda mana chiroyli qilib birolo ishingiz bitib qolar ekan bitta ustalari o'zi bilan. Aka yaxshi. Xo'p, narxi nech puldan nech pulgacha endi? Eng pasi. Eng pasi mana shu 120 ming so'mdan to'xtagan kvadratda. Chunki bunga loy bosilmaydi degan. Loy bosilmaydi. Faqat ana bu ko'pi sachaman degan. Ha, peni, peni. Peni sachaman degan. Biz shuning uchun buni oddiyroq qilib 120 ming so'mdan kvadratini qilib berdik. Tushunali. Demak, endi bunga loy bosiladigan qilib bering desa, shunga narx ko'tarilaveradi. Yaxshi. Xo'p, ketkizgan materiallari qalin razmeriga qarab turibman. O'zgaradi-da, to'g'rimi? Seni o'zgaradi. 2-likdan bo'lgan bu qalinligi. 8-lik material ishlatganmiz. 4-ga 4 profil bo'ladi. Stenkasi 2x2. Stenkasi 2x2. Eni 8-lik. 8-lik 4-ga 4 profil bo'ladi. 4-ga 4 profil kvadratni 4 burchak profillar ishlatilgan ekan. Zo'r. Eng qimmat nech pul chiqadi? Eng qimmati 250 ming so'm chiqadi. 250 ming so'm. Unga nima nima ishlatasizlar? Unga 6x6 tayyor o'zi konteynerda burchoyi bor, 1 metrlik uzunligi. Baqvat joyi. Uni 3 metrga tashib yuboramiz shadasi firmani. Shu 250 ming chiqasi. 250 ming chiqadi kvadratga, aka. Uni asosan shu ustida narsa saqlamoqchi bo'lganlarga tavsiya qilasizlar. To'yxona. To'yxona. Bezustun yopib bering deganlarga ishlatiladi. Bezustun stadionlarga, mana mini stadionlar bor-ku. Ular yopiladi. Yaxshi. Demak, hurmatli obunachilar, 120 ming so'mdan 250 ming so'mgacha kvadratiga narx chiqar ekan. Bu ishlatilayotgan materialni razmeriga qarab turib narx chiqarib berishar ekan. Xo'p, aka, metrga qanchadan ketadi dedingiz? Metrga hisoblansa? Metrga hisoblasak, 18 ming so'mdan 22 ming so'mgacha. 18 ming so'mdan 22 ming so'mgacha narx chiqadi. Endi uni ichida biz usta haqi ham ketadi. O'zimiz olib kelishimiz ham, elektrod ham, tosh ham, hamma shu 18 mingning ichida ketadi. Uy egasi hech narsa nima qilib bermaydi. Pulni bersa bo'ldi, ketgan nimaga? Bo'ldi, tushunarli. Joyini bersa bo'ldi. Yaxshi, demak, xo'p, naves ubu qildirmoqchi bo'lsangiz, sizdan faqatgina uy joy, o'sha obet bersanglar bo'ldi ekan. Endi tokka iloji yo'q, ishlatiladi tok. Uy hammasi ustalar o'zidan material, o'sha nima ketadigan bo'lsa, suvarka nimasiga nima ketadigan bo'lsa, hamma narsa o'zlaridan ekan, transportdan tortib boshqasigacha. Yaxshi aka. Demak, sizlar asosan adresingizlar Andijonda. Andijonda Asakasida. Telefon qilib, aka, mana shu yerga keling deysa, bora olasizlar, kelishib olinadi, ha, aka? Bu borganga, anaqaga pul olinmaydi. Pul olinmaydi. Joyini o'zida dagovor qilinadimi, aka? Joyini ko'rib dagovor qilamiz. Sizlar taklif ham berasizlar, misolan, staj bor-ku endi, to'g'rimi? Ha. Aytiladi. Taklif berasizlar, xohlasa qabul qilasiz o'sha bo'yicha yoki bo'lmasa o'zlari xohlagancha. Iloji boricha uyda egasini o'ylaymiz. Nimaga? Bu yerda biz hali material ko'proq yetkazib pul olaylik degan maqsad bo'lmaydi. Bu hamyon bopam bo'lsin, bizga ham pul bo'lsin. Tushunarli. Ular ham hali bitgandan keyin qiynalib qolish kerak emas, uyda egasi. Yaxshi, demak. To'g'ri, bular endi usta akalarimiz endi staji bor, endi bular taklif berishadi. Xolis takliflar ma'qul kelsa unga qarab turib sizlar qarori sizlar chiqarasizlar. Ekranga mana nomerlarni qo'ydik. Usta akamizni bemalol aloqa chiqa olasizlar, ayniqsa musofirda yurgan asosan aka ukalarimiz, opa singillarimiz uy joy qilaman, mashina olaman, to'y qilaman deb ketishadi. Xudo xolasa mana qurilish uy joy yaxshi niyatinglar bo'lsa, xudo xolasa ekrandagi nomerlarga akamizga, usta akamizga telefon qila olasizlar. Xo'p, aka, endi shu naveslilar bor-ku, mana ustunsiz deydi-ku. Asosan stadion, to'yxona, a? Ustun qo'ysa xalaqit berib bo'ladi. Nech metrgacha yana? 30 metrgacha. 30 metrgacha ustunsiz bemalol qilib bera olasizlar. Kafolati bilan. 100%. Yiqilib ketdi qor. Yo'q, aya, yetib kelsa o'zimizdan xizmat bo'yani. Yana qilib berasizlar, a? Yaxshi. Aka, yana nima gaplarimiz bor? Ma'lumotlar, yurtdoshlarga aytib qo'yiladigan foydali nimalar, o'zingizda bo'ladigan takliflar. Nima ham deymiz, endi hammani ishini rivojini bersin. Aha. Hammani omadini bersin. Inshaalloh. Inshaalloh.
Telefonlar, telefoningizga murojaat qilish oradi. Telegram bor, WhatsApp ham bor. Chetdan Rossiyadan bemalol aloqa chiqish oradi, aka. Tez-tez kirib tursangiz, javob berib tursangiz. Nomlarimizda hamma bor. Aha, bitta jonli nomeringiz ishlaydi, aka. 93lik 737 01 52. Mana shu bitta raqam. Yaxshi, hurmatli obunachilar, bo'lmasa hurmatli aka-ukalar, ushbu nomerlarga bemalol aloqa chiqa olasizlar. Xohlasanglar Telegram, xohlasanglar WhatsApp yoki O'zbekiston ichida bo'lsanglar, telefonlarga murojaat qilinglar. Yana ham tushunmasanglar, men nomerimga ham aloqa chiqa olasizlar, aka bilan bog'lantirib qo'yaman agar qiynalsanglar tushishga. Aka rahmat, bo'lmasa salomat bo'ling. Aha. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana shunaqa gaplar sizlarga qo'ldan kelgancha shunaqa foydali videolar chiqarib turamiz. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna qo'yinglar, xudo xolasa. Sizlarga foydamiz tegsa bundan biz xursandmiz. Mana narxini ham bilib oldinglar, bugungi kundagi naves narxlarini. Tayyor usta akalarimiz ekrandagi nomerlarga aloqa chiqarasizlar. Kanalimiz nomidan murojaat qilsanglar, chiroyli qilib, sifatli ishlar qilib berishadi, narxini ham kelishtirib berishadi. Xo'p, mana oldin ham bitta ko'rib qo'yamiz, hurmatli obunachilar. Oldiga 0.5 metr chiqibdi, 50 santimetr chiqarilgan. Juda chiroyli bo'lgan mana. Rahmat e'tiboringiz uchun. Videoda xato kamchilik bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Eslatib o'tamiz, bugungi sanamiz 11-iyun, syomkamizni Namangan viloyati Yangi Qo'rg'on tumanidagi qishloqdan olib bordik. Qanaqa xizmatlar kerak bo'lsa, naves yasash kerak bo'lsa, konteyner mahsulotidan ekrandagi nomerlarga kanalimiz nomidan murojaat qila olasizlar. Barchalarga rahmat. Keyingi shunaqa foydali videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.